Yebsiz. Shirinli ekan, olib kiring. Yaxshi keldingizmi? Yaxshi, rahmat. Charchab qolmayapsizmi? Yaxshi, o'zingiz yaxshimisizlar? O'zingiz yaxshimisiz? Yaxshi, Xudoga shukr. O'zingiz yaxshimi? Yaxshi. Chaqalog'imiz charchatib qo'yibdi deysiz. Yo'q, yaxshi endi. Bolada. Hey, o'rtoq, yaxshimisan? Jam. Tuzukmisan? Yaxshi keldingmi? Kel, o'tir. Kel, bolam. Qalaysan? Yaxshi. O'zing qalaysan? Tinch, Xudoga shukr. Oyijon, kimni bolasi yig'layapti? Kimni bolasi bo'lardi? Seniki-da? Yo'q. Yo'q, meniki. Qanaqasiga seniki? Ha, kecha tug'ildi-yu. Xo'p. Bugun uyda yig'layapti endi. Ha, bu Maryam oxirgi marta Diyora tuqqanida 4 kundami, 5 kundami ruxsat beruvdi. Nima, uyda tug'dimi? Yo'q, uyda emas endi. Uyga olib kelib oldim. Ishonmadim. Yaxshi. Uy sharoitida yaxshiroq deb o'yladik, bolam. Ha, mayli. Aka, kofe ichasizmi? Yo'q, hech narsa ichmayman. Kelin, so'rab o'tirasizmi? Olib chiqing, choy, kofe, shirinliklardan olib chiqinglar. Xo'p. Tuzukmisan? Boshing og'rimayaptimi? Yo'q. Yaxshimi? Yaxshi.